Bizni 2 oylik offlayn kursimizda o'qisangiz, qanaqa natijalarga ega bo'lasiz? Keling, hozir shuni real vaqtda o'quvchilardan so'rab bilib olamiz. Ketdik. Hammaga assalomu alaykum, treyderlar. Bugun natija qilganlar bormi? Kimlar natija qildi? Plus, minus. Ko'proq pluslar qo'lini ko'tarsin. Natija qilganlar. Keling, bu yoqdan so'raymiz. Bugun natijasi qanaqa bo'ldi? Bugun natija mana realga reallik ko'ryapmiz. 149 dollar. Qaysi strategiya bilan ishladingiz? Hop, VWAP bilan RSI. Zo'r. Yana natija qilganlar. Natija qilganlar. Qo'linglarni bitta ko'taringlar, man ko'rmay qoldim. Так, keling. Bu kishidan biz intervyu ham olganmiz. Bugungi natijasi qanaqa bo'lgan? 160 dollar plyusda hozir. Ozgina minusda va ko'tarilib ketadi. Zo'r. Yana kimda natija bor? Sizda. Bugungi natijasi qanaqa bo'lgan? Salkam 500. Bugunni o'zida. Ha. Ha, hozir сделка ngiz minusda turibdi. Ha, oxirgisi. Ha, bo'ldi, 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 tushunarli. Agar siz ham xuddi shunday bizni o'quvchilarimiz kabi natija qilishni xohlasangiz, pastdagi tugma orqali bizni guruhimizga qo'shiling.